Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Madaniyat va ma'rifat telekanalida onlayn repetitor ko'rsatuvi. Biz sizning bilimlaringizni oshirishga, bilmaganlaringizni esa o'rgatishga hamisha tayyormiz. Bugun ham sizlar bilan ona tilimiz grammatikasiga oid bo'lgan yangidan-yangi test savollarini birgalikda bajaramiz. Bugungi test savollarini e'tiboringizga havola etishdan oldin, keling, o'tgan sonda uyga vazifa rukunida berilgan test savollarining javoblarini tekshirib olsak. Marhamat. İkkilanmoq fe'li, jismoniy faoliyat fe'li, aqliy faoliyat fe'li, nutqiy faoliyat fe'li, holat fe'li. To'g'ri javob B. Aqliy faoliyat fe'li. Tomon kelayotgan bo'rilardan qochibgina qutulish mumkin. Gapdagi ravishdoshning ma'no turini aniqlang. Jismoniy faoliyat fe'li, aqliy faoliyat fe'li, nutqiy faoliyat fe'li, holat fe'li. To'g'ri javob A. Jismoniy faoliyat fe'li. Borganimizda yaxshi bo'lar edi. Jismoniy faoliyat fe'lining vazifaviy shaklini toping. Sof fe'l, harakat nomi, sifatdosh, ravishdosh. To'g'ri javob D. Sifatdosh. Qadrli tomoshabinlar, bugungi test mashg'ulotlarini bajarishni boshlashdan oldin, keling bugungi mavzuyimizga doir bo'lgan qoidalarni bir karra yodga olsak. Bugun sizlar bilan kompozitsiya usuli bilan fe'l yasalishi to'g'risida fikrlashamiz. Demak, qadrli tomoshabinlar, doskamizga e'tibor qarating. Bizga ma'lumki, fe'llar ikki usul bilan hosil bo'ladi. Bular affiksatsiya va kompozitsiya usuli bilan. Affiksatsiya usulida biz asosga fe'l yasovchi qo'shimchani qo'shish orqali yangi fe'lni hosil qilamiz. Kompozitsiya usulida esa ikkita mustaqil asosli fe'lni qo'shish orqali biz yangi fe'llarni hosil qilamiz. Kompozitsiya usulida hosil qilingan fe'llar fe'llarning tuzilishiga ko'ra qo'shma fe'llarni yuzaga keltiradi va ushbu qo'shma fe'llar ona tilimiz grammatikasida yasama fe'llar hisoblanadi. Qadrli tomoshabinlar, kompozitsiya usuli bilan tuzilishiga ko'ra qo'shma fe'llar hosil qilinganda ushbu fe'llar demak tarkibiga ko'ra ikki xil bo'ladi. E'tibor qarating. Demak, biz doskamizni ikkiga bo'lib olamiz. Bu sizdan mavzuni tushunishingiz uchun yordam beradi. Demak, birinchi qism fe'llari bu fe'l va demak fe'l birikuvidandir. E'tibor bering. Fe'l va fe'l birikuvidan. Ikkinchi qism fe'llari esa demak bu fe'l bo'lmagan va fe'l birikuvidandir. E'tibor bering. Demak, biz doskani ikki qismga bo'lib oldik va qo'shma fe'llarni gaplar tarkibidan qidirayotganda ikki qismga ham e'tibor qaratamiz. Birinchi qismni demak tahlil qilamiz. Fe'l va fe'l. Ona tili grammatikamizda fe'l va fe'l birikuvidan hosil bo'lgan fe'llar juda kam turni hosil qiladi. Ya'ni ularning soni sanoqligini. Masalan, e'tibor bering. Sotib olmoq kirib chiqmoq. Demak, e'tibor qaratamiz. Ishlab chiqarmoq. Va olib bormoq. Yoki olib kelmoq.
Ushbu o'rinda siz fe'llarning qismlariga e'tibor qaratishingiz kerak. Ya'ni, birinchi qismning barchasida ma'no mavjud. Ya'ni, fe'llar birinchi qismlari barchasi ma'no anglatadi. Va fe'lga qo'shilgan ikkinchi qism ham barchasi o'ziga ega bo'lgan atash ma'nosiga, ya'ni mustaqil lug'aviy ma'noga egadir. Ya'ni, ikkita mustaqil lug'aviy ma'noga ega bo'lgan fe'llarning birikuvidan qo'shma fe'llar hosil qilinadi va ushbu qo'shma fe'llar esa yasama fe'llarni yuzaga keltiradi. Fe'l bo'lmagan so'zlarning fe'l bilan birikishidan qo'shma fe'llar ham hosil qilinishi mumkin. Bu qoida esa bizda ikkinchi holatga to'g'ri keladi. Demak, bunda yasashki asos qismga, ya'ni fe'ldan boshqa so'zlarga yasovchi qo'shilib, yangi fe'l yasaladi. Bunday qo'shma fe'llar tarkibi quyidagicha bo'lishi mumkin. Demak, biz hozir sizlar bilan fe'l bo'lmagan hamda fe'l birikuvidan hosil bo'lgan qo'shma fe'llarni ko'rib chiqamiz. Ularning tarkiblari esa quyidagicha bo'lishi mumkin. Bular ot va fe'l tarkibida. E'tibor bering. Demak, ot plus fe'l bo'lishi mumkin. Ya'ni bu yerda demak javob berdi. Misol uchun. Yoki ular sifat va fe'l birikuvida bo'lishi mumkin. E'tibor bering. Sifat va fe'l. Bayron etdi. Va bizda yana 3-chi holat mavjud. Bu son va fe'l birikuvidan. E'tibor bering. Masalan, bir bo'lmoq. Yoki olmosh va fe'l birikuvidan bo'lishi mumkin. Demak, e'tibor bering. Shunday bo'lmoq. Yoki bizda yana shunday holatlar ham uchraydiki, ya'ni oraliqdagi so'zlar bilan ham taqlid so'zlar va fe'l birikuvida ham bo'lishi mumkin. Demak, taqlid so'zlar va fe'l birikuvida. Ushbu holatga ko'ra esa e'tibor bering, taq etdi. Taq etdi. Bizda yana bir holat mavjud, ya'ni ushbu o'rinda e'tibor bering, undov so'zlar hamda fe'l birikuvidan ham qo'shma fe'llarni hosil qilishimiz mumkindir. E'tibor qaratamiz, demak, undov so'zlar va fe'l birikuvidan. Biz misol keltiramiz. Oh etdi. Demak, oh so'zi ushbu o'rinda bizda undov so'zni ifodalaydi. Qadrli tomoshabinlar, mana sizlar bilan fe'l va fe'l birikuvi hamda fe'l bo'lmagan hamda fe'l birikuvidagi qo'shma fe'llarni birgalikda ko'rib chiqdik. Bundan tashqari, fe'l bo'lmagan so'zlar va fe'l shaklidagi xafa qilmoq, xursand bo'lmoq, ozod bo'lmoq, ovora bo'lmoq kabi qo'shma fe'llar sintaksisda mustaqil, demak, ushbu o'rinda murakkab ot kesimlarini yuzaga keltiradi. Ya'ni siz sintaksik tahlilda ushbu fe'llarning barchasini murakkab ot kesimlar sifatida ifodalashingiz kerakdir. Ot va fe'l shaklidagi qo'shma fe'llarda ikkinchi qismni tashkil etuvchi bir fe'limiz mavjud. Ya'ni bizda ot va fe'l birikuvida fe'l qismida ishtirok etadigan ayla fe'li mavjud. Ba'zan ushbu fe'lni ko'rganda ko'pchilik, demak, adashish holatlari yuzaga keladi. Ayla fe'li bu asosan badiy nutqda ishlatiluvchi fe'l hisoblanadi. Badiy nutq uchun xoslangan fe'ldir. Bizda bundan tashqari, demak, badiy uslub doirasidagina ushbu fe'l qo'llanganda qilmoq, etmoq, bo'lmoq fe'llari esa uslubi betaraf fe'llar hisoblanadi. Ya'ni bu yerda siz uchun tushunarli bo'lish uchun yozib qo'yamiz. Qilmoq, etmoq va bo'lmoq fe'llaridan biz fe'l sifatida foydalanib, ular asosida qo'shma fe'llarni hosil qilganimizda ushbu o'rinda mana shu 3ta fe'llar bizda uslubiy betaraf fe'llar hisoblanadi. Faqatgina ayla fe'lining o'zi esa, demak, badiy uslub uchun xoslangan fe'ldir. Bundan tashqari bizda, demak, javob qildi, javob berdi, javob etdi, javob ayladi kabi qo'shma fe'llar mana shu fe'llarning ko'magida hosil bo'ladi. Demak, qadrli tomoshabinlar, mana kuzatganingizdek, sizlar bilan fe'llarning kompozitsiya usulida hosil bo'lishini ko'rdik va ular tarkibi qanday turkumlardan hosil bo'lishini ko'rib chiqdik va kuzatganingizdek, demak,
fiil sifatida qo'llanganda qaysi fiillar ishtirok etishini ham birgalikda ko'rib chiqdik. Qadrli tomoshabinlar, endi esa bugungi mavzuyimizga doir bo'lgan test savollarini bajaramiz. Fiil mavzusiga oid bo'lgan bizda birinchi savol. Qaysi gapda ko'makchi fe'li so'z qo'shilmasi mavjud emas? Demak, e'tibor bering, biz sizlar bilan savolda berilayotgandek, demak, ko'makchi fe'li so'z qo'shilmasi ishtirok etmagan javobni aniqlashimiz kerak. Ushbu o'rinda esa biz 4 ta javobda ishtirok etgan gaplarni tahlil qilamiz. A javobga e'tibor bering. Xotinlar bir-biri bilan ko'z urishtirib oldilar. Ushbu gap tarkibida, demak, e'tibor qaratamiz, bizda ko'makchi fe'li so'z qo'shilmasi bu ko'z urishtirib oldilar birligidir. Lekin ushbu o'rinda ko'z urishtirib oldilar birligida ko'z urishtirmoq bu qo'shma fe'l, ya'ni bu yerda ko'z urishtirmoq ushbu o'rinda bitta ma'noga teng bo'lgan fe'l va oldilar so'zi esa bu yerda ko'makchi fe'ldir. Yetakchi va ko'makchi fe'l ishtirok etganligidan ham ma'lumki, bizda bu ko'makchi fe'li so'z qo'shilmasi. Shuning uchun biz A javobni olib tashlaymiz. B javobga e'tibor qarating. Yurak oldirgani uchun ham orqasiga qarab-qarab qo'yardi. Ushbu gap tarkibida bizda fe'l bu qarab-qarab qo'yardi birligidir. Ya'ni bu yerda qarab-qarab so'zi yetakchi fe'l va qo'yardi so'zi ko'makchi fe'ldir. Yetakchi va ko'makchi atamalarini qo'llaganimizdan ham ma'lumki, demak bizda ushbu fe'l yetakchi ko'makchi fe'llar iborat bo'lgan ko'makchi fe'li so'z qo'shilmasidir. Shuning uchun ham biz B javobni ham olib tashlaymiz. Chunki bizdan yuqorida savolda tarkibida ko'makchi fe'li so'z qo'shilmasi ishtirok etmagan javob so'ralgan edi. Endi esa biz D javobga e'tibor qaratamiz. Stol ustiga tuxumni avaylab qo'y. Ushbu gap tarkibida 2 ta fe'l mavjud. E'tibor bering, bu avaylab so'zi va qo'y so'zi. Lekin qo'y so'zi bu qo'ymoq, ya'ni nimanidir joylamoq degan ma'noni anglatadi. Ushbu o'rinda e'tibor bering, demak qo'ymoq so'zi bu kesim. Kim qo'ysin? Demak u. Ushbu o'rinda yoki u yoki sen degan ma'no yuklanadi. Demak, bizda ega ifodalanmagan va avaylab so'zga savol beramiz. Qay holatda avaylab, ya'ni ehtiyot bo'lib degan ma'no yuzaga keladi. Bu yerda bir ravishtoshiga qarab siz avaylab qo'y birligini ko'makchi fe'li so'z qo'shilmasi deya olmaysiz. Chunki avaylab so'zi bu mustaqil ravishtosh va u sintaktik tahlilda hol bo'lib kelmoqda, ya'ni tars holidir. Bu yerda avaylab qo'y birligida demak ravishtoshli birikma yuziga kelmoqda. O'z-o'zidan ma'lumki, gap tarkibida ko'makchi fe'li so'z qo'shilmasi mavjud emas. Demak, biz hozircha D javobni qoldiramiz va so'nggi E javobga e'tibor qaratamiz. Men 2 kun tuzgan testni 5 daqiqada yechdi qo'ydi. Ushbu gap tarkibida bizda demak ko'makchi fe'li so'z qo'shilmasi mavjud. Bu yechdi qo'ydi birligidir. Yechdi qo'ydi birligida demak 2 ta shakl, ya'ni D shakllar nafaqat yetakchi va ko'makchi fe'l tarkibida qo'llangan. Demak, yetakchi va ko'makchi fe'l bitta holatda va bitta shaklda ifodalangan va ular orasida demak bizda imlo qoidasiga ko'ra chiziqcha bilan yozilgan. Bu ham o'z-o'zidan ma'lumki, demak yetakchi va ko'makchi fe'lning ishlatilganligini ko'rsatmoqda. Biz E javobni ham olib tashlaymiz. Yuqorida savolda bizda ko'makchi fe'li so'z qo'shilmasi ishtirok etmagan javob so'ralgan edi va biz ana shu javobni aniqladik. Demak, birinchi savolimizning to'g'ri javobi D javobdir. Ikkinchi savolni o'qib eshittiraman. Sifatdosh ishtirok etgan gapni aniqlang. Demak, biz sizlar bilan hozir javoblar tarkibida sifatdosh ishtirok etgan javobni aniqlashimiz kerak. Ushbu o'rinda e'tibor bering. Demak, sifatdosh so'ralgan qismni belgilab olamiz va A javobni tahlil qilamiz. Ko'rib olsa bo'ladi-ku. Ushbu gap tarkibida bizda fe'lning vazifa shaklida ishtirok etgan, xususan o'z qo'shimchasiga ega bo'lgan fe'lning vazifa shakli mavjud. Bu ko'rib so'zi. Ko'rib so'z tarkibida ib qo'shimchasi mavjud, bu uning ravishtosh ekanligini ko'rsatmoqda. Demak, gapda ravishtosh mavjud. Qolgan fe'llar olsa va bo'ladi-ku so'zlari esa bu sof fe'llardir. Va biz ushbu o'rinda demak gap tarkibida sifatdoshni kuzatmaymiz. Shuning uchun ham A javobni olib tashlaymiz. B javobga e'tibor qaratamiz. Onam bilgani yaxshi bo'lmadi. Ushbu gap tarkibida bizda demak sifatdosh mavjud bo'lgan fe'l bor. Bu demak bilgani so'zi. Bilgani so'zida asosi bilmoq,
Can qo'shimchasi bu sifatdosh qo'shimchasi va i bu yerda egalik qo'shimchasidir. Uchinchi shaxs birlik egalik qo'shimchasi. Demak, yaxshi bo'lmadi birligida esa hech qanday boshqa fe'lning vazifa shakllari ishtirok etmagan va bu sof fe'ldir. Demak, hozircha bizda bilgani so'z tarkibi sifatdosh shakli mavjud. Bu ham uning demak sifatdosh ekanligini ko'rsatmoqda. Shuning uchun hozircha biz bu javobni qoldiramiz. D javobga e'tibor qaratamiz. Ko'rdim u chaqirgani jur'at qila olmadim. Ushbu gap tarkibida bizda fe'llar bu ko'rdim so'zi, chaqirgani so'zi, jur'at qila olmadim. Demak, umumiy barchasi fe'llar. Keling, ularni tahlil qilamiz. Ko'rdim u so'zida, demak, birinchi fe'l tarkibida ko'rdim u fe'lida hech qanday fe'lning vazifa shakli ishtirok etmagan. Bu sof fe'l. Chaqirgani so'zi. Chaqirgani so'zida siz gan va i qo'shimchalari deb gani qo'shimchasini ajrata olmaysiz. Ya'ni ushbu o'rinda e'tibor bering. Siz demak sifatdoshning gan qo'shimchasi va bu yerda ravishdoshning maqsad qo'shimchasi bo'lgan gani qo'shimchasini bir-biridan farqlashingiz zarurdir. Gan qo'shimchasi sifatdosh va bu uning sifatga xoslangan shakli ekanini ko'rsatmoqda. Va sifat ismlarga kiradi. Ismlarga kirgani uchun ham u egalik qo'shimchalarini qabul qilishi mumkin. Ya'ni gan qo'shimchasidan so'ng biz i egalik qo'shimchasini ishlatishimiz mumkindir. Gap tarkibida, demak, b javobdagi o'xshagan tarzda, ya'ni gani deganda bu yerda gan sifatdosh va unga qo'shilgan i uchinchi shaxs birlik qo'shimchasi kelgan holatda siz umumiy hisobda ishlatiladigan gani maqsad ravishdoshdan farqlay olishingiz zarurdir. Maqsad ravishdosh ishtirok etgan gapda maqsad ma'nosi ifodalanib turadi. E'tibor bering, ya'ni D javobda ko'rdim-u chaqirgani jur'at qila olmadim. Ya'ni chaqirgani bu yerda chaqirmoqchi bo'lganligi, maqsad qilganligi anglashilmoqda. Biz gani qo'shimchasini umumiy bitta ravishdosh deb qabul qilamiz. Jur'at qila olmadim birliklari esa bizda sof fe'ldir, chunki tarkibida hech qanday vazifa shakli qo'shimchalari mavjud emas. Ko'rganingizdek, D javob tarkibida ham sifatdosh shakli yo'q ekan. Shuning uchun biz D javobni ham olib tashlaymiz. So'nggi e javobga e'tibor qaratamiz. Menga do'q urgani kelmagandirsan har holda. Demak, e'tibor qarating. Bu yerda demak, urgani so'zi tarkibida yana bizda gani maqsad ravishdoshi ishtirok etmoqda. Ikkinchi fe'l kelmagandirsan so'zi tarkibida esa demak, gan qo'shimchasi bu o'tgan zamonni ifodalovchi qo'shimchadir. Demak, o'z-o'zidan ma'lumki, bizda ushbu o'rinda to'g'ri javob aniqlandi. Ya'ni ikkinchi savolimizning to'g'ri javobi bu B javobdir. Uchinchi savolga e'tibor qaratamiz. Qaysi qatorda ko'makchi fe'li so'z qo'shilmasi orttirma nisbat shaklida? Demak, biz sizlar bilan gaplar tarkibida ko'makchi fe'li so'z qo'shilmalarini aniqlaymiz va ushbu ko'makchi fe'li so'z qo'shilmalarining orttirma nisbatda ekanligini aniqlashimiz zarurdir. Keling, gaplarni tahlil qilamiz. Demak, A javobga e'tibor qaratamiz. O'qituvchi yana intizom haqida gapirib o'tdi. Ushbu gap tarkibida demak, o'qituvchi yana intizom haqida gapirib o'tdi. Birligida bizda gapirib o'tdi. Bu yerda ko'makchi fe'li so'z qo'shilmasi. Demak, gapirib so'z yetakchi, o'tdi so'zi ko'makchi. Endi esa biz ushbu o'rinda ko'makchi fe'li so'z qo'shilmasini tahlil qilamiz. Orttirma nisbat qo'shimchasi mavjudmi, yo'qmi? Yetakchi fe'l tarkibida asos gap, unga qo'shilgan ir qo'shimchasi bu fe'l yasovchi qo'shimcha. İp qo'shimchasi esa bu ravishdosh qo'shimchasi. O'tdi so'zda asosi o'tmoq, unga qo'shilgan di qo'shimchasi bu zamon hamda shaxs sonni ifodalovchi qo'shimchadir. Demak, ushbu o'rinda bizda ko'makchi fe'li so'z qo'shilmasi tarkibida hech qanday orttirma nisbat qo'shimchasi yo'q ekan. Shuning uchun biz A javobni olib tashlaymiz. B javob. Karima u qizni surishtirib qoldi. Ushbu gap tarkibida demak bizda ko'makchi fe'li so'z qo'shilmasi bu surishtirib qoldi birligi. Surishtirib qoldi yetakchi fe'l surishtirib so'zi. Surishtirib so'zida asos surish va unga qo'shilgan til qo'shimchasi bu orttirma nisbat deb o'ylashingiz mumkin. Lekin bu qadrli teletomoshabinlar xato fikr. Chunki e'tibor bering, bu yerda asosning o'zi surishtirmoq.
Çünkü asos ve qo'shimcha o'zaro ma'no jihatdan ham bir-biriga yaqin bo'lishi kerak. Lekin surishtirmoq hamda surish so'zlarining o'zaro aloqadorligi mavjud emas. Bundan ham ko'rinadiki, demak, asosning o'zi surishtirmoq va unga qo'shilgan ip qo'shimchasi bu ravishtosh qo'shimchasi. Qoldi so'zi tarkibida ham hech qanday orttirma nisbat shakli mavjud emas. Demak, biz ushbu fe'lni ham qabul qila olmaymiz va B javobni ham noto'g'ri javob sifatida olib tashlaymiz. D javobga e'tibor qaratamiz. Kuchli to'lqin uni oqizib ketdi. Ushbu gap tarkibida bizda, demak, ko'makchi fe'li so'z qo'shilmasi mavjud. Bu oqizib ketdi birligi. Oqizib ketdi birligida birinchi fe'l bu oqizib so'zi va ushbu fe'lda, demak, asos bu oqmoq, unga qo'shilgan is qo'shimchasi bu orttirma nisbat qo'shimchasidir. Demak, oqizibda is qo'shimchasi orttirma nisbat bo'lsa, ip qo'shimchasi bu ravishtosh shakli yasovchi qo'shimchadir. Va undan so'ng kelayotgan, demak, ketdi so'zi tarkibida ham hech qanday nisbat qo'shimchasi mavjud emas. Demak, bizda oqizib ketdi birligi ko'makchi fe'li so'z qo'shilmasi bo'lsa, uning tarkibidagi is qo'shimchasi bu orttirma nisbat shaklidir. Biz orttirma nisbat shaklini yozib qo'yamiz va hozircha, demak, D javobni qoldiramiz. So'nggi E javobga e'tibor qarating. Majnuntol kokillari yo'lni to'sib turardi. Ushbu gap tarkibida, demak, bizda to'sib turardi birligi ko'makchi fe'li so'z qo'shilmasi va ushbu ko'makchi fe'li so'z qo'shilmasida, demak, yetakchi qismda ham, ko'makchi qismda ham hech qanday nisbat shaklini hosil qiluvchi shakllar mavjud emas. Demak, biz ushbu fe'llarni ham qabul qila olmaymiz va E javobni ham noto'g'ri javob sifatida olib tashlaymiz. Yuqorida bizda to'g'ri javob aniqlangan edi va biz ushbu javobni yana bir karra o'zimiz uchun, demak, ishonch hosil qilib oldik. Demak, bizda 3-chi savolimizning to'g'ri javobi bu D javobdir. Qadrli tomoshabinlar, endi esa sizlar bilan 4-chi savolni birgalikda bajaramiz. To'rtinchi savolga e'tibor qaratamiz. Vohidxonga jon o'rtoq, qo'yib yuboraylik, onalarining oldiga borishsin, bizlarni duo qilishadi degan edim. Darrov rozi bo'lib, uylaridan katta qaychi olib chiqdi. Gapda qo'shma fe'llar necha o'rinda qatnashgan? Gapda qo'shma fe'llar nechta o'rinda qatnashgan? Demak, e'tibor bering, ushbu o'rinda biz qo'shma fe'llarni aniqlashimiz kerak. Demak, bu uchun gapni tahlil qilamiz. Va bizda 4 ta javobda, demak, ma'lum bir raqamlar berilgan. Biz qo'shma fe'llarni topgandan so'ng ularning sonini javoblarga qarab aniqlaymiz. Vohidxonga jon o'rtoq, qo'yib yuboraylik. Gapning ushbu qismigacha, demak, bizda qo'shma fe'l mavjud emas. Biz tahlil qilmaymiz, gapning ikkinchi qismiga o'tamiz. Onalarining oldiga borishsin. Gapning mana shu qismigacha ham bizda qo'shma fe'l yo'q. Borishsin so'zi bu mustaqil fe'l hisoblanadi. Ya'ni bir o'zi kelgan sodda fe'l. Bizlarni duo qilishadi. Demak, ushbu o'rinda bizda qo'shma fe'l mavjud. Bu, demak, duo qilishadi birligi. Duo qilmoq so'zi ushbu o'rinda e'tibor bering, demak, qo'shma fe'ldir. Ya'ni ot va fe'l birikuvidan hosil bo'lgan. Degan edim, darrov rozi bo'lib. Gapning ushbu qismigacha bizda yana bitta qo'shma fe'l mavjud. Bu rozi bo'lib birligi. Rozi bo'lib birligi ham, demak, bizda qo'shma fe'lni yuzaga keltirgan. Keyingisi, uylaridan katta qaychi olib chiqdi. Gapning so'nggi qismigacha ham bizda yana bitta qo'shma fe'l mavjud. Bu olib chiqdi birligi va ushbu o'rinda olib chiqdi, demak, bizda qo'shma fe'lni ifodalagan va u ham, demak, bizda ikkita mustaqil fe'ldan hosil bo'lgan. Qadrli abituriyentlar, e'tibor bering, ushbu o'rinda, demak, bizda 3 ta qo'shma fe'llar mavjud ekan. Bular duo qilishadi, rozi bo'lib hamda olib chiqdi birliklardir. Javoblarga e'tibor qaratamiz, va bizda ana shunday javob mavjud. 4-chi savolimizning to'g'ri javobi B javobdir. Qadrli tomoshabinlar, mana sizlar bilan test savollarining ishlanish jarayonlarini ko'rib chiqdik. Hozir esa e'tiboringizga uyga vazifa rukni uchun yana bir nechta test savollarini taqdim etamiz. Siz ushbu test savollarini o'zingiz uchun qayd qilib olishingiz mumkin. Noto'g'ri mulohazani aniqlang. Ham o'timli, ham o'timsiz fe'llardan orttirma nisbat shakli hosil qilish mumkin.
ham o'timli ham o'timsiz fe'llardan majhul nisbat shakli hosil qilish mumkin. Ham o'timli ham o'timsiz fe'llardan o'zlik nisbat shakli hosil qilish mumkin. Barchasi to'g'ri. Qo'shni qishloqda akamni biluvchilar bor ekan. Gapdagi fe'lning vazifa shaklini aniqlang. Sof fe'l, harakat nomi, sifatdosh, ravishdosh. Ajratib ko'rsatilgan fe'lning nisbatini aniqlang. G'amxo'rlaridan ayrilgan bechoralar yana yo'lga tushdilar. Aniq nisbat, o'zlik nisbat, majhul nisbat, orttirma nisbat. Kuzatib borayotgan bo'lsangiz, bir necha saboqlarimizdan buyon test savollariga havola tarzida mashqlar ham berib bormoqdamiz. Hozir ham e'tiboringizga fe'l mavzusi doirasidagi mashqlarni taqdim etamiz. Quyidagi gaplardan orttirma nisbat shaklidagi fe'llarni toping. Tushga yaqin Bahrom ustalarga ovqat keltirib berdi. U eng avval malikalar va nabiralarini Samarqandga jo'natdi. Ko'z ochgani qo'ymaydi alam, boshim qo'ysam kuydirar bolish. Yupatolmas kitob va qalam, misralarim ko'tarar nolish. Xos chodir eshigiga osilgan kimxob parda Humoyinning qo'liga mayin va salqin tegdi. Uni bir tomonga surib, tashqariga ko'z yugurtirdi. Maqsud Shayxzoda jurnalistika faoliyatida ham qalam tebratdi. Qadrli tomoshabinlar, bugungi mo'ljallangan test savollarimiz mana shulardan iborat edi. Kelgusi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha xayr, omon bo'ling.